Assalomu alaykum hammaga. Biz bitta ma'lumotni aytib o'tamiz hozir. Ko'p ko'chada yuramiz, ko'chada shu Kobulta izidan kelaveramiz. E'tibor bersalaringiz, mashina to'xtaydi, lekin orqada tormoz chiroq yonmaydi. Oxirgacha bossa yonadi. Juda ham ko'p shunaqa holat bo'lyapti hozir yo'llarda, shu orqadan urish holatlari juda ham ko'p bo'lyapti. Shuning uchun kompyuterga yaxshilab mashinani ko'rsatsizlar, pultda zavod qildiradigan qilgan akamiz, avtozavod funksiyasi qildirganlardan keyin mana shu narsa paydo bo'lib qolgan. Akamiz o'zlari bilmaydi. Birinchi aybi, tormoz bosgan payt mashinamiz to'xtaydi, orqa tormoz yonmaydi. Xo'p, ikkinchi aybi, parkovkadan chiqmaydi. Qattiq bosamiz tormozni, mana bossak ham chiqmaydi. Juda ham qattiq bosamiz, keyin chiqadi mana. Oxirgacha bosgandan keyin chiqadi. Buni ko'plar bilmasdan tormoz ligushkasini ligirovka ham qilyapti, ko'tarib ham tashlayapti. O'shuning uchun kompyuterga hisob adaptatsiya qilish kerak bo'ldi buni. Hech qanaqa muammosi ishlaydi. Endi qaraysizlar, mana bosamiz chiqmayapti mana. Endi biz hozir buni obchina qilamiz. Hech qanaqa qiyin ish emas. Просто buni avtozapis qilgandan keyin o'sha narsani qilib olasizlar. Mana ashib kirdik, ashib ko'r protseduraga kiramiz. Mashinada zamokni ochib qo'yamiz, o'chirib. Protseduraga kiramiz. Mana obchina pedalini tormozi bor. Mana net bo'lib turibdi. Obchina qilamiz. Shuni bilmagan usta akalarimiz mana shu narsani to'g'ri qilinglar iltimos sizlardan. Так, дани босамиз. Бўлди. Манакай да бўлди. Энди закритни босамиз, чиқамизда ашибга кирамиз, манакай. Қизил текуши юқолди. Зброс қиламиз, да қиламиз. Бу акамиз у нарсасини кўрганмиз, ҳозир мотор коробка программа ўрайтган пайтимиз шу ашибгани кўриб қолдик. Энди машинамизни завод қилиб текширамиз. Манакай, энди парковкадан чиқишни кўрамиз. Салгина тормоз босамиз, манакай. Салгина босгани. Ака тормоз ёнаптимими, мана қаранг. Bo'ldi. Hammasi joy-joyida ishlayapti. Hech qanaqa ashibka yo'q mana keyin. O'sha narsani qilib olinglar iltimos sizlardan. Ko'chada yurish juda ham qiyin bo'lib qoldi. Mashina to'xtaydi, lekin tormozchiroq yonmaydi. Shundan keyin avariya holatlari ko'p bo'lyapti. Keyin makarobkani chiqishi ham hammasi joy-joyida. Videoni tanishlarga tarqatib tashlaymiz. Agar Kobalt mashinasiga shunaqa xizmatlar yoki kruiz kontroli qo'ydirgan bo'lsa, obязательно mashina narsasini tekshirib qo'yinglar. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar.